Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Hammangizga yangi yil bilan tabriklaymiz. Bizlarni shu yil Islomdan hammangizga yangi yil bilan tabriklayman. Xudo xohlasa, shu yangi yil hammaga bir omadli bo'lib kelsin. Xudo xohlasa, bizda yangi aksiyalarimiz bor. Yangi yillarda, Xudo xohlasa, shuni свежий sovuqlarimiz постоянно bo'ladi. Bizda bundan tashqari tandir somsalarimiz bor, mix somsalarimiz, Ismoil somsa, kari somsa, kaysi tovuq go'shti somsalarimiz bo'ladi. Bundan tashqari shashliklarimiz bo'ladi. Bemalol kelaverasizlar. Доставка larimiz ham bo'ladi. Telefon sanlar, заказ lar ham yetirib beraveramiz. Adresimiz Yangi Avtobaz, Avtobaz nerede? Bank tarafimiz kilo bank tarafı Yangi Center. Tekerken nişanlı hemen Avtobaz nerede? Hem nerede? Assalomu alaykum, aziz Yangariq xalqi. 2026 yil bilan hamma Yangariq ahlini tabriklayman. Iloyim hamma yangariqlar uchun, Xorazm ahli uchun, butun O'zbekiston uchun omadli, barakali, fayzli yil bo'lsin. Do'konimizda tovarlarimiz dum ko'p, kelsangizlar kelishtirib beramiz. Hamma narsalarimiz bor do'konda. Tikuvchilar uchun hamma narsalar topiladi. Tovarlarimiz ham sifatlilari, eng zo'rlari bor. Kelaveringlar. Assalomu alaykum, Yangiariq xalqi. Hammangizni kirib kelayotgan yangi yil bayram bilan tabriklayman. Bizani Yangiariq tumanimizda Nafisa parfyumeriyada shunday ajoyib скидка lar bo'lib turibdi. Hammangizni do'konimizda kutib qolamiz. Bayram uchun shunday ajoyib скидка larni qo'yib qo'yibmiz sizlar uchun. Shunday xo'sh rangdan bijuteriyalarimizni tüm ajoyib скидка larda qo'yib qo'yibmiz. Bemalol kelaverasizlar. Kosmetikalarımizda ham shunday ajoyib тоналка larimizda, yuz uchun kremlarimizda hamma narsalarimiz sizlar uchun bayram скидка lari, bemalol kelaverasizlar. Shunday ajoyib двойка larimizni yine ikki qatli hammasi скидка da turibdi. 220 ming so'mdan qo'yibmiz sizlar uchun. Assalomu alaykum. 2026 yil yangi yillar bilan tabriklaymiz Burger King nomidan. Kelaverasizlar, shashlik somsalarimiz bor. Yaxshi o'rinlar olmasa o'tiringlar. Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Man shu Yangiariq tumanidagi hunarmand ustaman. Hammang kirib kelayotgan 26 yil yangi yil bayramlari bilan chin qalbimdan tabriklab qolaman. Oilaviy ishlaringizda, hunarmandchilik, tadbirkorlik ishlarini rivojini bersin. Nayki orzu umidlaringiz bo'lsa, shu 26 yilda erishaveringlar. Hammaga kuch, quvvat, sog'lik, salomatlik tilab qolaman. Assalomu alaykum hammangizga, xayrli kun. Hammangizni keltirgan yangi yil bayramlari bilan tabriklayman. Hamma Yangiariq ahlini bayramlar bilan tabriklayman. Kelaverasizlar do'konimizga, bayram скидка lari bo'lib turibdi. Yangiariqdagi arzon shop do'koni nomidan hammangizni kelayotgan yangi yil bayramlari bilan tabriklab qolaman. Hamma assalomu alaykum. Kirib kelayotirgan 2026 yil bilan barcha yurtdoshlarimizni tabriklaymiz. Xudo xohlasa, Jabolak Somsada aksiyalarimiz bo'lib turibdi. Yurtdoshlarimiz uchun, Xudo xohlasa, доставка mizni бесплатно etib qo'yibmiz. Uyingizdan бесплатно etib olib borib beramiz. Заказной mazali somsalarimiz ham sizlar uchun bo'ladi. Bonuslarına keladigan bo'lsak, 5 somsada o'tsa 0.5 kilo qo'shib beramiz. 10 somsadan o'tsa 2,5lik необычный bonusimizni qo'shib beramiz. Xudo xohlasa, somsalarimizni sifatli, mazali, свежий go'shtdan tayyorlaymiz. Bemalol заказ bersangizlar bo'ladi. Hammaga rahmat. Jabolak somsa eng zo'ri bo'ladi. Assalomu alaykum, Yangiariq ahli. Hammangiz kirib kelayotirgan yangi yil bilan tabriklaymiz. Kelaverasizlar, xizmatda bo'lamiz, Xudo xohlasa. Tovuqlarimiz pishib turibdi, azondan kechadon pishadi, Xudo xohlasa. Kelaverasizlar, rahmat hammaga. Bayramlar bilan tabriklaymiz hammangni. Assalomu alaykum, qadri baland qadrdonlarim. Ahli Yangiariq, sizlarni kelayotirgan 2026 yil bilan chin qalbimdan tabriklayman. Shu kelayotirgan yangi yil hammamizga tinchlik, totuvlik olib kelsin, boylik olib kelsin. Neki orzu umidlaringiz bo'lsa, hammasi ro'yobga chiqsin. Shuningdek, bayramlardan ko'p ko'pisini ko'rish hammamizga nasib etsin. Shu magazinimiz, oilamiz nomidan hamma yangiariqlarni tabriklayman. Hamisha kulib, o'ynab yuringlar. Bayram kayfiyati hech qachon sizlarni tark etmasin. Tabriklayman. Alaykum, azizlarim, sog'omonmisizlar? Hammangizni yangi yil bilan tabriklayman. 2026 yil hamma uchun omadli, barakatli yil bo'lsin. Ushalmagan orzular yangi yilda ushalsin, azizlarim. Bizlarning mehmon kek do'konimizda turli xil salatlar, tortlar, пирожный lar, dasturxon uchun nov kerak bo'lgan nozi ne'matlar свежий tayyorlab beramiz. Kelaverasizlar, azizlarim. Bizlarning Mana do'konimizda endi кусокli пирожныйlar, shokoladli piramidalar, endi sufleli пирожныйlar, bonito, snikerslar bor. Tortlar hozir qolmadi, yana chiqayotir tayyorli bo'lib. Xudo xohlasa, yana красный бархатlarimiz, пирожныйlarimiz, ruletlar bor. Do'konimizda bonda kiloli pechenyelar bor. Yine лопухlar, rogalitlar, chokolar, yine мишка, медовик, bizada 3 xil медовик bor. Bu yine eng azal, eng zo'r пирожныйimiz bumer bo'ladi. Yine пирожныйlarimiz bellarimizdan bor. Nishonda salatlarimiz xil-xilidan bo'ladi, xudo xohlasa. Kelaverasizlar. Bayram bayram deb bo'lsa, azizlarim. Assalomu alaykum, mahalladoshlar. Sizlarni kirib kelayotgan 2026 yil bilan hammangizni tabriklayman chin qalbimdan. Sizlarga baxt, saodat, katta omad, asosiy sog'lik tilayman. Sizlarni o'zimni kichkinagina do'konimda bo'lib turgan скидкаlarga taklif etib qolaman. Har 300 ming so'mlik savdongizga bir chaynik qo'shib beramiz. Bemalol kelaverasizlar. Yana bir marta bayram bilan tabriklayman sizlarni. Assalomu alaykum, bizni ijtimoiy tarmoqlar orqali kuzatib o'tirgan kuzatuvchilar. Bugungi to'y xizmatimiz Yangiariq tumani markazida joylashgan Ostona guzari tantanalar majmuasida bo'lib o'tadi. Bugungi go'zal daqiqalar tariximiz studiyalarga xonadon sohibi sohibalarni yana bir karra muborakbod qilamiz. Darvoqe esa bugungi Ostona guzari tantanalar majmuasini ish boshqaruvchisi, aniqrog'i rahbari desak ham xato qilmagan bo'lamiz. Ulug'bek aka Qalandarovga eng avvalambor bugungi go'zal daqiqalar tariximiz soniyalar muborak bo'lsin deya tilak bildiramiz. Shu fursatdan foydalanib butun bir yurtdoshlarimizni, aziz va hurmatli mehmonlarimizni kun sayin tobora yaqinlashib kelayotgan yangi 2026 yillar ila muborakbod qilamiz. Azizlar, ushbu yilimiz barchamizga birdek omadli, fayzli, barakotli yil bo'lsin deya tilak bildiramiz. Darvoqe, go'zal daqiqalar tarixi bir soniyalar Ostona guzari tantanalar majmuasida betakror tarzda.